Har bir millatning o'ziga xos urf-odat va an'analari, ajdodlaridan meros bo'lib kelayotgan turli marosim va bayramlari bor. Ko'rishish kuni qozoq xalqining ana shunday qadimiy an'analaridan biridir. Ko'rishish kuni, ya'ni uchrashish kuni 14-mart kuni nishonlanadi. Shu kuni qishloq ahli erta uyg'onib, bir-birlari bilan salomlashishadi. Qo'ni-qo'shnilar bir-birlarini muborakbod etib, kelasi yil ko'klamga eson-omon yetkazishni yaratgandan so'rab duolar qilishadi. Bu kunda oldingi xafagarchiliklar kechiriladi, adovat unutiladi. Qo'ni-qo'shnilar bir-birini dasturxonga taklif etib, mehmonlarning oila a'zolari va yaqinlariga fayz va baraka tilaydi. Bu sana nafaqat uchrashish bayrami, ya'ni odamlar bir-birlari bilan salomlashish, yaxshi tilaklar aytish kuni, balki keksalarga hurmat va ehtirom ko'rsatishning yorqin namunasidir. Ana shunday an'anaviy tadbir tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 24 sonli maktabda ham o'tkazildi. Mazkur ta'lim maskanida hozirgi kunda 286 nafar o'quvchi ta'lim olayotgan bo'lib, darslar o'zbek va qozoq tillarida olib borilmoqda. O'quvchilarga tajribali pedagoglar jamoasi bilim sirlarini o'rgatib kelmoqdalar. An'anaviy tadbirni tashkilotchi maktabning ma'naviy targ'ibotchisi Gloyim Umrbekova kirish so'zi bilan ochib, barchani yaqinlashib kelayotgan Navruz ayyomi bilan muborakbod etdi. So'zga chiqqanlar ta'kidlaganlaridek, barcha xalqlarda bahor yangilanish ramzi hisoblanadi. Iliq kunlarning boshlanishi dillarga quvonch bag'ishlaydi. Asrlar davomida o'z mohiyatini saqlab kelayotgan hayotbaxsh Navruz ayyomi inson ruhini ko'tarib, xalqlarni do'stlik rishtasi bilan bog'laydi. Ushbu qadimiy bayram jahon madaniy merosining ajralmas qismi sifatida alohida ahamiyat kasb etadi. Navruz Turkmaniston, O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Ozarbayjon, Turkiya, Eron, Pokiston, Afg'oniston, Hindiston va boshqa mamlakatlarda eng sevimli bayramlardan biridir. Uyg'onish va go'zallikni ifoda etuvchi kishiga ko'tarinki kayfiyat bag'ishlaydigan bu bayram bugungi kunda xalqlarni birlashtirib, tinchlik, obodlik, mehr-oqibat, ezgulik va mehnatsevarlik fazilatlarini namoyon etuvchi, butun dunyoda do'stlik hamda hamjihatlikka da'vat qiladigan xalqaro bayramlardan biriga aylandi. Ko'rishish kuni esa qozoq xalqining milliy bayrami bo'lib, bu millatning bag'ri kengligi va mehmondo'stligining yorqin isbotidir. Tadbirda maktab o'quvchilari ijrosida qozoqcha milliy raqslar ijro etildi. Maktab direktori Simbat Juinova barchani yangi kun oldidan muborakbod etib, maktab jamoasining kelgusidagi ishlarida va o'quvchilarning ta'lim olishlarida muvaffaqiyatlar tiladi. Maktab o'quvchilari ijrosida an'anaviy ko'rishuv sahnasi namoyish qilindi. Milliy kuy-qo'shiqlar, raqslar barchaning ko'ngliga ulkan zavq bag'ishladi. Qozoq xalqining qiz uzatish, kelin salom, yangi tug'ilgan chaqaloqni ilk bor beshikka yotqizish odatlari, farzandining birinchi qadami qutlug' bo'lishi uchun tushov kesish kabi an'anaviy urf-odatlari maktab o'quvchilari ijrosida sahna ko'rinishida namoyish qilindi. An'anaviy tadbirning qiziqarli o'tishida va milliy kuy-qo'shiqlar sahna ko'rinishlarining ijro etilishida maktabning 5-A sinf o'quvchilaridan Qunduz Xudoybergenova, Asim Maratova, Kamshat Allabergenova, Jildiz Maqsadboyeva, 6-A sinf o'quvchilaridan Aygerim Jetkerboyeva, Guldona Besenboyeva, Jansaya Besenboyeva, Aynur Xudoybergenova, Jansaya O'rinboyeva, Juzumgul Kengisboyeva, 7-A sinf o'quvchilaridan Asiliya Dushanova, Jansulu Palvanovalar faol ishtirok etdilar. Bugün ulusun ulu günü 13. Navruz Kazaklardan en bir kiyeli, berekeli bir merekesinin biri. 13. Navruz'da Kazaklar bir-birimine kuda jekjat bolup, töz kağıstırıp, bir-birinin bağırlarının üyine var, bir-birine amandasıp, so bir-birinin al jağdayını sürap, bilüge biletin kün. Ata-babamızdan kiyatkan, bugünkü jastarga osu kündü, osunday bir jastı, mağınalı, mänsi var, sonday kündümüzde jastarga ülge kılıp, көрсетип, жастардын ам сол келечекте өздөрүнүн бауырларын, өздөрүнүн кубанычтарын бири-бири менен бауырлар менен куда жеп жат болуп, бар менен бөлүшүүдө үйрөтүү максатында мен осындай сахналык көрүнүштө өзүм мектебибиздин казак тил әдебиет мугалимдери сахналаштырган. Сол казак тил әдебиет сол 24-нчү мектептеги талантсыз мугалимдердин баарына рахмет айтамын. Осы мереке баарыбызга кутту болсун деймин. Келе жаткан 21-ші Наурыз ұлттық мерекемізден бәрімізге құтты болсын. Ата-бабамыздан келе жатқан ұлт дәстүрлердің бірі, ең бір несін маңызды көріністердің бірі. Амандасып, құшағасып, төс қағыстыру.
Bu dünya kuraş maydonidir. Sog'lomdan o'tkir aql va yaxshi axloq bu maydon qurolidir, degan edi bobomiz Abdurauf Fitrat. Inson hayoti doimo ham silliq kechavermaydi. Hayot so'qmoqlarida insonning o'z yo'lini topmog'i, halol mehnati bilan el orasida hurmat qozonishi, ulug' alloma bobomiz aytganlariday, uning ilm ma'rifati, odobi, odamgarchiligiga bog'liq. Ta'lim faxrisi, Qoraqalpog'iston xalq ta'limi a'lochisi, O'zbekiston Respublikasining davlat mustaqilligiga 20 yil ko'krak nishoni sohibasi, yoshlar ko'ngliga ilm, odob, axloq, do'stlik, birodarlik tuyg'ularini singdirib, ustozlik maqomiga erishgan Haytkul Allakovaning hayoti misolida ham bu fikrlarimizning isbotini ko'rish mumkin. U o'rta maktabni tugatib, Qoraqalpoq Davlat universiteti filologiya fakultetiga o'qishga kirdi va oliygohni imtiyozli diplom bilan tugatib, 1982-yilda Mang'it shahridagi 38-sonli maktabda o'qituvchilik faoliyatini boshladi. 2001-2016-yillarda 36-sonli maktab direktorining ma'naviy-ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari lavozimida ishladi. Lavhamiz qahramonining hayot yo'llari 1983-yilda qishloq xo'jaligi mutaxassisi Yunus Bobojonov bilan tutashdi. Ota-ona bag'ridan uchirma bo'lib yangi oilaga kelgan kelinga hech qachon oson bo'lmagan. Yangi muhitga singib ketish uchun ham odobli, aql farosatli, tadbirli bo'lish, mehr ko'rsatish kerak. Haytkul opa bularning barini epladi, maktabida ham jon jahdi bilan ishladi. Har bir dars mashg'uloti samarali bo'lishiga intilib ishladi. Natijada ko'p o'tmay mahoratli o'qituvchilar safida nomi tilga olinadigan, undan ko'pchilik yosh o'qituvchilar o'rganadigan bo'ldi. O'quvchilarining turli ko'rik tanlovlarda, fan olimpiadalarida yuqori natijalarni qayd etgani uchun 1997-yilda Qoraqalpog'iston xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoni sohibasi bo'ldi. Uddabron, intiluvchanligi bois birin-ketin dunyoga kelgan farzandlari E'tibor, O'tkirbek, Dilshodalar tarbiyasini ham, o'qituvchilikni ham epladi. Shuningdek, xalq deputatlari tuman kengashi deputati sifatida ham samarali faollik ko'rsatdi. Oilaning to'ng'ich farzandi E'tibor Bobojon va onasining izdoshi, oliy ma'lumotli ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi, 36-sonli maktabda ishlaydi. O'tkirbek Bobojonov ham o'qituvchi, 9-sonli bolalar musiqa va san'at maktabida xalq cholg'u asboblari fanidan dars beradi. Dilshoda esa stol tennisi bo'yicha trener, tuman bolalar o'smirlar sport maktabida murabbiylik qiladi. Yunus aka, Haytkul opalarning barcha farzandlari ham shu kungacha sport bilan shug'ullanib, havas qilsa arzugulik natijalar qayd etishgan. Nevaralari ham bu borada yaxshi natijalarga erishmoqdalar. 36-sonli maktabning 5-sinfida o'qiyotgan Iroda, 4-sinfida o'qiyotgan Zafarbeklar turli musobaqalarda g'olib bo'lib, bir necha medallarni qo'lga kiritgan. Oila a'zolaridan iborat jamoa esa bir necha yillar oldin otam, onam va men sportchi oilamiz deb nomlangan musobaqada g'olib bo'ldi. Lavhamiz qahramonlari keksalik nafaqasiga chiqqan bo'lsalar-da, oila farzand tashvishlarini ham sadoqat deb bilishadi. Bir zum ham tinib o'tirishmaydi. Biri nevaralarining dars tayyorlashiga ko'maklashsa, biri osh ovqatini tayyorlaydi. Biri darsdan, biri sport mashg'ulotlaridan qaytadiganlarini kutib olib, ketadiganlarini ovqatlantirib, kuzatib qo'yish ham ularning masi. Shu sababli tuman tibbiyot birlashmasida ishlaydigan kelini ham bemalol o'z vazifasini bajaradi. Bu kabi tashvishlardan ortib, Haytkul opa Allakova mahalla faoli sifatida ham jonbozlik ko'rsatib kelmoqda. U notinch oilalarni yarashtirish, tarbiyasi izdan chiqqan bolalar bilan suhbat qurish va boshqa ishlarda mahalla ahlining yaqin yordamchisi. Tilagimiz, yurtimizda ana shunday ahil oilalar ko'payaversin. Zero, oila qanchalik mustahkam bo'lsa, jamiyat ham, davlat ham shunchalik taraqqiy etadi. Bizlar 1983-yil 27-aprel oyinda to'yimiz bo'ldi. Shundan hozirgi davrgacha mana birga yashab, birga yashab kelyapmiz. Men o'zim Qishloq xo'jaligi institutini bitirib, qishloq xo'jaligi bo'yicha ishladim. Hozir nafaqadaman. Hammasini mana o'zlarimizning halol mehnatimiz bilan o'qitdik, uylantirdik, turmushga chiqardik. Hozir ular ham baxtli yashayotir. Shu qizlarimiz baxtli bo'lsa, bizlar ham shu baxtlimiz deb quvonib yuribmiz. Oila muqaddas dargohdir.
Mana bizning oilamiz mana shu 1983 yilda oila qurgan bo'lsak, mana shu farzandlarimizni kamolga keltirish uchun qancha mashaqqatu ishlarni qildik. Mana qizlarimizni o'qitish, bolalarimizni o'qitish va davlat ishida mukammal qatnashish uchun bor jismimiz bilan, mehnatimiz bilan xalqqa tanish uchun qancha harakatlar qilganmiz. Mana bugungi kunda mana shu farzandlarimizning kamolini ko'rish bilan birga ularning baxtu saodatini, quvonchiga sherik bo'lib, nafaqada dam olib o'tiribmiz. Farzandlarni eng avvalo ota-ona uchun farzand ko'rish onalik nomga ega bo'lishning o'zi katta baxt deb hisoblayman. Mana shu onalik baxtiga ega bo'lgan har bir inson o'zining farzandining quvonchu shodliklariga quvonib yashashini o'ylayman. Mana hozirgi kunimizda mana shu qizlarimizning odobli, aqlli va dono qilib tarbiyalar ekansiz, ularning aqlu farosatiga, donoligiga, latofatu nazokatiga qarab ularning ya'ni turmushga tayyorgarliklarini ham olib borishlarimiz kerak. Mana shu har bir ishni qilayotgan vaqtimizda men qizlarimga ozoda saranjom sarishta qilishni har tomonlama o'rgatishga harakat qilganman. Mana shu hozirgi kunimizda eng avvalo ochiq muomala, ya'ni chiroyli muomala bilan ya'ni ish olib borish kerakligini ta'kidlayman. Men necha yil davomida mana shu tajribamdan bilaman. Maktabda ta'lim berish bilan birga o'quvchi qizlarimga, o'quvchi bolalarga har doim odoblilikka, donolikka, aqllilikka o'rgatib borganman. Amudaryo tumanida faoliyat olib borayotgan Jayxun ilhomlari nodavlat notijorat tashkiloti tomonidan amalga oshirilayotgan Yoshlar yangi O'zbekiston bunyodkorlari loyihasi kalendar rejasi bo'yicha tuman maktablarida, korxona tashkilotlarida, ovul fuqarolar yig'inlarida yoshlar tarbiyasiga oid turli tadbirlar, uchrashuvlar o'tkazilib kelinmoqda. Mazkur loyiha asosida ish boshlanganidan beri tashkilot tomonidan o'tgan yilning sentyabr oyidan buyon maktablarda 11 marotaba ovul va mahalla fuqarolar yig'inlarida 7 marotaba tadbirlar, uchrashuvlar o'tkazildi. Bu tadbirlarda shifokorlar, imomlar, maktablarning ma'naviyat targ'ibotchilari, faol yoshlar ishtirok etmoqda. Shuningdek, maktab o'quvchilari orasidan iqtidorli ijodkor o'quvchilarni izlab topish maqsadida 4 marotaba insholar tanlovi e'lon qilindi va tanlov g'oliblari aniqlanib, tashkilot tomonidan rag'batlantirildi. Tashkilot qoshida ko'ngil mulki loyihasi shakllantirilib, yosh ijodkorlarni izlab topib, ularning ijodini keng ommaga yoyish ko'zda tutilib, ijobiy natijalar qo'lga kiritilmoqda. Navbatdagi yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzi ko'nikmalarini keng targ'ib qilish, ularni giyohvandlik, ichkilikbozlik, turli axloqsizliklardan himoya qilish mavzusidagi davra suhbati 6-son maktabda o'tkazildi. Davra suhbatida shifokorlar, ma'naviyat targ'ibotchilari, faol yoshlar, maktab o'quvchilari ishtirok etdilar. Davra suhbatini 6-son maktabning ma'naviyat targ'ibotchisi Shirin Tojiboyeva kirish so'zi bilan ochdi va boshqarib bordi. U o'z so'zida maktabda sog'lom turmush tarzini yaxshilash bo'yicha olib borilayotgan ishlar bo'yicha ma'lumot berib o'tdi. Jayxun ilhomlari nodavlat notijorat tashkilotining raisi O'rozal Rimov grant loyihasining mazmun mohiyati, ahamiyati, loyiha doirasida amalga oshirilayotgan ishlar va ulardan kutilayotgan natijalar haqida gapirib o'tdi. Hududdagi 4-sonli oilaviy poliklinikaning terapevt shifokori Gulnora Saidova yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzi ko'nikmalarini keng targ'ib qilish maqsadida giyohvandlik, ichkilikbozlikning yomon oqibatlari haqida keng turda tushuntirishlar berib o'tdi. Davra suhbatida maktabning 7-B sinf o'quvchisi Hulkaroy Rajabova o'zi yozgan ona haqidagi she'rini o'qib berdi. 8-sinf o'quvchisi Og'abek Qurbonboyev qo'shiq aytish, 4-A sinf o'quvchisi Dilnura Allayarova she'r yozish iqtidorini namoyish qildi. 9-sinf o'quvchisi Jasurbek Ismoilov duradgorlik kasbiga qiziqishini bildirib, o'zi yasagan mitti uy ro'zg'or buyumlarini barchaga tanishtirdi. 9-sinf o'quvchisi Asilbek Sadullayev rassomlik san'atiga qiziqib, suratlar chizayotganligini bildirdi. Mamlakatimiz prezidenti tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbus maktab o'quvchilari tomonidan juda ijobiy qabul qilingan. Maktabda bu 5 muhim tashabbus asosida turli yo'nalishlarda to'garaklar tashkil qilingan. Ayniqsa badiiy ijod yo'nalishidagi raqs to'garagi qizlarining chiqishlari barchada ulkan qiziqish uyg'otdi.
Yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzi ko'nikmalarini keng targ'ib qilish, o'quvchilarni giyohvandlik, ichkilikbozlik, turli axloqsizliklardan himoya qilish borasida bunday davlat suhbatlarini tez-tez o'tkazib turish muhim ahamiyat kasb etadi.